Shashligimizda yana yangi rubrika: Rost yoki yolg'on. Mironshoh, restoranda ovqatlanib ozib bo'lmaydi deyishadi. Shu gap rostmi? Bu albatta mif. Agar ovqat to'g'ri tanlansa, ozishga umuman xalaqit bermaydi. Xo'p, salat har doim foydali deyishadi. Shu qanchalik to'g'ri? Mayonezsiz tayyorlangan salat har doim foydali bo'ladi. Ovqat bilan non yeyilishi shart. Shunga nima deysiz? Agar ozmoqchi bo'lsangiz, nonni kamroq iste'mol qiling. Oxirgi savolim. Soat kechki 8 dan keyin ovqatlansa semiradi deyishadi. Bu qanchalik to'g'ri? Bu albatta mif. Muhimi soat nechida ovqatlanishimiz emas, nimani yeyishimiz. Shunaqa foydali ma'lumotlar kerak bo'lsa, bizni kuzatishda davom eting. Shashlik uzda yangi rubrika. Agar taom kaloriyasini topsangiz, o'sha taomni bonus evaziga beramiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar, yoqimli ishtaha. Agarda mana shu stoldagi qaysidir ovqatni, taomni kaloriyasini to'g'ri topsalar, farqi yo'q, kim to'g'ri topsa agar, o'sha ovqat, o'sha taom Shashlik uz nomidan bonus evaziga beriladi. Benvenuti al ristorante. Se voi indovinate giustamente il nostro tavolo e sarà gratis. 400 calorie. Qancha? 400 kaloriya debdilarmi? Yo'q, noto'g'ri. 200. 200 yaqinlashdilar. Qancha? 185. To'g'ri. Tahminim 230. Yaqinlashdilar, lekin noto'g'ri. 60. Ha, 60 yo'q, noto'g'ri. 1000 калорий. Спасибо большое. Это щи. Ребенок говорит 75. Правильно. Правильно. Да, правильно. А, тут же еще орехи греют. Ну тогда, наверное, под 90, скорее всего. Нет? Нет. Спасибо. Это Больше марсовая. Больше 300. Да. И я думаю, что здесь 85. Точно. Правильно. Поздравляю вас. Shashlik uzda sizlarni kutib qolamiz. Keyingi ishtirokchi aynan siz bo'lishingiz mumkin. Agar ovqat juda mazali bo'lsa, demak u zararli degan gapni juda ko'p eshitganmiz. Buni esa bugun Shashlik uzda tekshirib ko'ramiz. Ha, ko'rinishidan kaloriyasi ko'pga o'xshaydi, lekin aslida esa qanaqa? Oz ko'rib chiqamiz. Bu yerda mol go'shti oqsil va temir manbai. Sabzavotlar esa kletchatka, ya'ni go'shtni hazm qilishga yordam beradi. Endi esa tatib ko'ramiz. Juda ham mazali. Kechki ovqat aynan mana shunday bo'lishi kerak. Mazali, chiroyli va foydali. Shashlik uz halol va sifatli tanlov. Shashlik uzda ozdiradigan va vazn beradigan ovqatlar. Ozish uchun salatlardan vinegret oling. Vazn olish uchun esa avokadoli salat. Ozish uchun birinchi ovqatga mastava oling. Vazn saqlash uchun esa go'ja. Ozish uchun burgerlardan chicken burger oling. Vazn olish uchun esa cheeseburger. Ozish uchun ikkinchi ovqatga kotlet oling. Vazn olish uchun esa assorti shashlik. Shashlik uz halol va sifatli tanlov. Go'sht semirtiradi deb o'ylaysiz, to'g'rimi? Xato qilasiz. 20 soniya vaqt bering, tushuntirib beraman. Sifatli go'sht bu eng yaxshi oqsil manbai. U sizga energiya beradi, mushaklaringizni saqlaydi va to'qlik hissini beradi. Biz ko'p go'sht yeganimiz uchun semirmaymiz, aksincha, kam yeganimiz uchun semiramiz. Chunki qancha oqsil kam bo'lsa, shunchalik to'yish hissini sezmay qolamiz. Shashlik uzda go'sht tabiiy, yog'i kamaytirilgan va har bir porsiya balansli tayyorlanadi. Men bu yerda nafaqat mazali, balki sog'lom ovqatlanishni topdim.